Alaykum. Kia Bongo, Hyundai Porter ishqibozlari. Namangan Chortoq yo'lidagi mashinalarimiz sotuvda. Hamma V1dan bor. Go'tkeli desangiz go'tkeli, dubl kabina desangiz dubl kabina, bortovoy desangiz bortovoy. Starex motorli 133, 138 tali. Hammasidan bor. Xo'p, bugun ko'rsatadigan mashinamiz 2012-yil Starex motordagi Kia Bongo'miz sotuvga yangi chiqdi. Holatlari ideal. Metan propanda harakatlanadi. Balonlarning holati mana ko'rishingiz mumkin. Qanaqa yangi balonlarning holati mana orqalari. Bortlari ham mana holatlari yangi, mana bortlarning holati. Metan propanda. Mana bu propan bu. Propan. Narigi tarafi metan gazda. Mana bortlari ham yangi holat. Narxini ham aytib o'tib ketaveraman. 14,5 ming, ozgina kami bor. Mashina motorlarda umuman авторасход yo'q, umuman mutlaqo авторасход yo'q mana. Глушитель ni ichi mana qop-quruq. Holatlari tiniq, Starex motorda. Bu tarafi mana metan, narigi tarafi propanda. Har ikkalasiga yuradi. Propanga ham ruxsatnomasi bor. Texpasportda metanga turibdi. Propanga ham ruxsatnomani olingan. Mana vodiyda qishda metan gaz bo'lmaganini hisobiga u yog'iga propan qo'yib turib, propanga ham ruxsatnoma olib qo'yilgan. Propanga ham ruxsatnomasi bor. Mana salonlarning ichi holati tiniq. Balonlari yangi holati. Mashinamizning salon qismi mana. Motorlari Starex. Soat motorlari ham elektromobildagi ishlab turibdi. Jim. Dovushi yo'q. Umuman motorda. Shuncha. Udar kaltaga yo'q, ramasi 100% butun mashinamiz. Olgan odam baraka topadi, Xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Balonni ko'rsatdim yana. Mana. 2012 mana berkasi ham holati zo'r. Kamchiligi yo'q. Olgan odam baraka topib, Xudo xohlasa maza qilib minadigan holatda mashinamiz. Eng asosiysi ramalari butun, udari kaltaga yo'q kabinada. Motorlarda xarajati yo'q. Xullas kalom olib minish kerak. 14,5 ming, ozgina kelishadigan joyi bor. Telefon qilaverasizlar 0016 ikkinchisiga 99 875 74 49 ga telefon qilib chiqaverasizlar. Kelishamiz.